birodar mumkin bo'lsa maskangizni yechib savol bera olasizmi ha endi yaxshi Mashalloh doktor siz turli xil sohalarning ilmiga ega ge bo'lgan va kuchli xotiraga ega insonsiz biz talabalar ham ana shunday inson bo'lishimiz uchun siz ilm olishda qanday usul uslublardan foydalanishingizni biz bilan bo'lishishingizni so'rab qolgan bo'lardim birodarimiz men alhamdulillah turli xil sohalarning ilmiga ega ekanligimni va bu yo'lda qanday uslublardan foydalanganligim haqida maslahat berishimni so'ramoqdalar ma'ruzam davomida men uch formula haqida gapirib o'tdim to'g'rimi birinchisi bu olloh taoloning yordami oliy imron surasi bir yuz oltmishinchi oyat agar sizga olloh nusrat bersa sizdan g'olib keluvchi yo'q agar sizni tashlab qo'ysa undan o'zga kim ham yordam berar edi ikkinchisi bu olloh taolo yo'lida intilib qattiq tirishib harakat qilishlik ankabut surasi 69 to'qqizinchi oyat uchinchisi esa agar bilmasangiz zikr ahllaridan so'rang nahl surasi 43 oyat va ambiyo surasi 7 oyat siz endi nega 1 o'rindagi eng muhim narsani emasdi, 3 o'rindagini so'rayapsiz meni tushunmaningiz-a? 3 o'rindagi eng muhim narsa bu uslubdir ammo 1 o'rindagi muhimi qaysi maskangizni olib gapirsangiz maskasiz darrov kasal bo'lib qolmaysiz ha birinchi o'rinda ta Alloh taoloning yordami ha siz endi eng muhimini so'rash o'rniga qanday usullardan foydalanasiz deb turibsiz agar sizga men 3 muhim narsani aytsam siz birinchi o'rindagi eng muhimini so'rashingiz kerakmi yoki oxirgi o'rindagi muhim narsanimi ha usul oxirgi o'rinda Allohning yordami esa eng muhimi ha lekin siz mendan eng muhimini emas so'nggi o'rindagi muhim narsani so'ramoqdasiz-da. ha to'g'ri siz birinchi o'rinda men qanday qilib allohning yordamiga erisha olaman deb so'rashingiz kerak buning uchun esa siz birinchi o'rinda qur'onni o'qishingiz kerak uning ma'nolar tarjimasini o'qish va uni tushunishga harakat qilish kerak siz yamanlik bo'lsangiz demak arab tilini yaxshi bilasiz to'g'rimi ha to'g'ri ona tilingiz arab tili bo'lsa demak qur'onni qisman bo'lsa ham tushunasiz to'g'rimi ha shunday unda sizda Allohning yordami ko'proq bo'lishi va bu yordam haqida mendan ko'ra sizga ko'proq savol berishlari kerak-ku, to'g'rimi yoki yo'q arab tilini bilganingiz uchun allohning yordami sizda ko'proq bo'lish kerakmi yoki mendami ha men arab tilini yaxshiroq bilaman mendan ko'ra to'g'rimi ha shunday unda allohning yordami ham sizda ko'proq bo'lish kerak to'g'rimi ha nega unda menda sizdan ko'proq alloh taoloning yordami bilan sababi siz qur'onni o'qimaysiz agar siz, siz qur'onni va uning ma'nolar tarjimasini o'qisangiz va unga amal qilsangiz shu aniqki muvaffaqiyatga erishasiz ikkinchi o'rinda esa siz intilib qattiq tirishib harakat qilishingiz kerak sizda esa shu amal bormi agar siz to'g'ri intilib qattiq tirishib harakat qilsangiz u, lekin natijaga erishmayotgan bo'lsangiz demak intilib harakat qilishingizda xatolik bor men esa nima qildim men bir narsa haqida o'ylayman mening fikrimchi dunyoda mendan ko'ra o'ta ilmli bo'lgan minglab millionlab musulmon kishilar bor ammo insonlar nega meni ma'ruzalarimni eshitishga kelishadi bu barchasi robbimning fazlidir. men esa nima qildim hech narsa mayli keling doktorlik kasbimni qurbon qildik desak ammo bu mening uchun qurbonlik emas bu hech qanday qurbonlik emas mening uchun men o'ylayman axir allohning bir oddiy bandasi bo'lsam shunda ham insonlar nega meni ma'ruzalarimni eshitishga kelishadi bu barchasi esa robbimning fazlidir. agar alloh qalbingizga mening ma'ruzalarimga kelishni solib qo'ysa shunda siz bu yerga kelasiz niyatingiz esa faqat allohning roziligi bo'lishi kerak to'g'rimi alloh qachon rozi bo'ladi qachonki qur'onga ergashsangiz qur'onda aytiladi bilasizmi men va ayolim odatda bir narsa haqida tortishamiz ayolim qur'on va hadisni yaxshi biladi men kam xulaganim sababli odatda kuniga uch yarim soat uxlayman shunda ayolim u siz uchun kechani libos uyquni istirohat qilgan va kunduzni tiriltirish zamoni qilgan zotdir deilgan deyilganku deydi to'g'ri keyin men aytaman Alloh taolo uning roziligi uchun kechasi yotoqlarni tark etib bedor bo'lganlarni maqtagan deyman odatda ikkimiz shunday tortishamiz endi siz alloh taolo roziligi uchun kechasi turib bedor bo'lsangiz u sizga zafarni beradi gapim to'g'rimi yoki yo'q tahajjud namozi haqida gap ketmoqda tushundingizmi ha ha albatta agar siz qur'onga ergashsangiz qur'on esa bu ne'mat butun insoniyat uchun yo'l boshchidir. va intilib harakat qiling palon ishni qilsangiz dunyoga balon aytilgan ishni qilsangiz oxiratga erishasiz ularni xolis Alloh roziligi uchun qilsangiz ikkalasiga ham erishasiz bu esa formuladir usul bu eng muhimi emas usul bu so'nggi o'rindagi narsa eng muhimi Allohning yordami ikkinchisi intilib qattiq tirishib harakat qilishlik keyin esa mutaxassis maslahati agar siz moliya sohasi haqida bilishni xohlasangiz moliya mutaxassisidan maslahat olishingiz kerak agar da'vat sizni qiziqtirsa da'vatchi insonning maslahatini olishingiz kerak agar din haqida savol bo'lsa din ulamosidan so'rashingiz kerak bilmasangiz zikr ahillaridan so'rang muvaffaqiyatning kaliti esa aniq birinchi o'rinda Alloh taoloning yordami ikkinchi Alloh yo'lida intilib qattiq tirishib harakat qilishlik uchinchisi esa mutaxassis maslahati shunda inshaalloh muvaffaqiyatga erishasiz rahmat janob thank yeah. you yeah.